20-25 yaşlardaki şahsı namarım kızın cesedi tapıldı. Katil izler var mı? Kuray kısmında oktan iz var. En yamanı kız ölümden aldın Arapça raks libası da bölgen. Demek katillik taşkarda yüz vermegen çünkü o bu kimde taşkarı hiç kalmazdı. Demek kandadır intim hizmetten son kız mücazlı cahilini çıkarıp oyan. Aval türlü meneşlaka cöyde de işleydiğen intim sahasıda spa salonunda işlediğenler, parça parçasını, hamasını tergovga jalb qilish kerak. Lekin asosiysi shaxsiga aniqlik kiritish o kadar qiyin bo'lmaydi, chunki eng muhimi yuzi hamda barmoqlari shikastlanmagan. Nima bo'lgan taqdirda ham u o'zidan o'zi yoqqa bormagan. O'sha yerdagi aholini toping. Har biri bilan suhbatlashing. Balkim qaysidir mashina uni tashab ketgandir. O'sha mashinaning nomerini yo rangini eslab qolgan bo'lishi mumkin, birortasi. Xodimlarimiz hozir shu bilan shug'ullanishyapti. Siz shunday chiroyli hamda yosh qizda kimni qasdi bo'lishi mumkin? Vaqt o'tkazmay, aniq deymiz. Ertaga xizmat bor. Billa xizmatga chiqib kelaslik kerak. Yana to'ymi? Bitta akaxonni tug'ilgan kuni bo'ladi. O'sha yerga xizmatga chaqirgan. Yo'g'e, soqqas yaxshimi ish qilib? Voy, soqqasdan san xavotir ham olmagan. Xo'pmi? Yana bo'tib, men bormay qo'y qo'samchi. Obbo, nima bo'ldi yana senga? Azgina mazam yo'q edi-da. Ertagacha yaxshi bo'lib qolasan. Tushundingmi? Men akaxonga ikkala o'yin tavsiya qilganman. O'yinlarni chotki qilib o'ynab berishadi deganman. Tushundingmi? Ey Maftun, menga qara. 2 soatgina o'ynab bersak bo'ldi. Xolising yonimda turib turasan, men o'rningga o'ynayman. Evaziga yaxshigina pulli bo'la olamiz, ha, opa? Hada, to'g'ri aytibdi. Yaxshigina pul olasizlar. Ertagacha tayyor bo'lib turinglar, xo'pmi, Salim? Mayda. Lekin hecham oyog'im tortmayapti-da. Sen mana shu oyog'ingni o'zim tortib olaman, Salim. Ertagacha tayyor bo'lib turgan, xo'p? Xo'p. Xo'p, opa. Qayerdan boshlaymiz? Kelgan joyidan. Opa. Marhumani shaxsiga oydinlik kiritdingizmi? Ha, Gulshan Latipova 1998-yilda tug'ilgan, 2-guruh nogironi bo'lgan, onasi bilan birga yashagan. To'y bazimlarda raqqosalik qilgan, asosiy daromad shundan bo'lgan. Dushmanlari bo'lmaganmi? Dushmanlari bor yo'qligi haqida bizda ma'lumot yo'q, lekin onasining aytishiga qaraganda hech kim bilan nizoga bormagan. Tanishlar orasida birortasidan katta miqdorda qarz olmagan, lekin so'ramadingizmi? So'rab surishtirmadingizmi?
Bundan 2 ay avval Sherzod ismli fuqarodan davolanish maqsadida 2 million so'm qarz olgan, lekin haligacha qaytarmagan. Sherzod dedingizmi? O'sha odamni ham tergovga chaqiring, bir nechta savollarim bor. Xo'p bo'ladi. Ha, marhumaning tanishlari orasida pnevmatik to'pponcha saqlaydigan yoki bir muqaddam sudlanganlari yo'qmi? To'pponcha haqida bilmadim-ku, lekin muqaddam sudlangan ayol bilan birga ishlagani haqida bildik. Kim ekan u ayol? Hozir shuni aytmoqchi edim. Inobat Kattayeva. Bu ayol marhumaga qisqasi administratorlik qilgan, ya'ni to'y, bazmlarga buyurtmalar olgan. Undan so'ng shu Gulshan Latipovaga o'xshagan raqqosa qizlarga puldan ulush ajratib bergan. Yaxshi, bo'lmasa tergovga chaqirdingizmi? Tergovga chaqirdim, lekin uni o'zini tutishi g'alati. Masalan, savol bersam, savollaringa javob bermaydimi? Bo'lmasa, yana bir chaqiring, men o'zim tergov qilaman. Javob olishingiz qiyin bo'ladi. O'zini juda ham savoldan qochar ekan. Mayli, chaqiringchi. Ko'ramiz. Bugundan boshlab raqqosalik yig'ishtirasan, tushundingmi? Voy, nima? Sen o'zi kimsan? Senga kim huquq berdi? Nima san, ukammisan, akammisan yoki dadammisan? Bo'lajak eringman. Bor, yo'qol toshingni ter. Hech oynaga qaraganmisan? O'zing kimni bo'ylayapsan? Sen bilan hazillashmayapman. Niyatim jiddiy. Nima tushunmaysan? Biz bir-birimizga umuman mosmasmiz. Sen kimsan, u men kimman? Shunaqa deb o'ylaysan xolos. Hozir yaxshi ko'rmasang, to'ydan keyin albatta yaxshi ko'rib ketasan. Sen xo'p desang emas, aprelda to'y. Men qara. Meni kutganim bor. To'g'ri tushungan Dilshod? Kim u kutgani? Qatta yashaydi, qatta ishlaydi. O'zim borib dabdalasini chiqaraman. Kim u? Maynavozchilikni yig'ishtirsang-chi, ketishim kerakman. Gapimni eshit. Hech kim bilan gaplashganingni ko'rmay. Raqqosalikni ham bugundan yig'ishtirasan, tushunarlimi? Menga qara, toshing ter ahmoq. Menga qara dedim. Jahlimni chiqarma. Agar meniki bo'lmasang, butun dunyoga o't qo'yaman. Kerak bo'lsa o'ldiraman, tushundingmi? O'ldiraman. Voy, qo'rqib ketdim-ku. Qo'lingdan kelganini qil, bilganingni qil ahmoq. Gulshan Latipovaning telefoniga kirish qo'ng'iroqlarini tekshirib ko'rganimizda sizdan mana bu SMS kelgan ekan. Raqqosaligini tashla, yoqsa seni o'ldiraman degan. Buni siz yozdingizmi? Ha, men. Latipova o'ziga yoqqan mashg'ulot bilan shug'ullangani uchun bu sizga yoqmagan. Keyin uni hayotiga suiqasd uyushtirgansiz, shundaymi? Yo'q. Marhumani yaqin tanishlari bilan surishtiruv qilganimizda siz bir necha bor uni yo'lini to'sgan ekansiz. Tegajonlik qilgan ekansiz, so'kkan ekansiz. Bu rostmi? Sizga qanday tushuntirsam ekan? Meni niyatim jiddiy edi. Unga rostdan uylanmoqchi edim. U esa meni qayta-qayta rad etdi. Va siz alamingizga chidolmay uni o'ldirib, keyin adashyapsiz. Men unday qilganim yo'q. Hech qanaqa o'ldirish haqida gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bo'libdi-ku. Mana isboti. Ochig'ini aytaman, men uni yaxshi ko'rardim. Shuning uchun uni o'ldirish meni qo'limdan kelmaydi. To'g'ri, jahlim chiqqanda bir ikki so'kkanman, lekin uni men o'ldira olmayman. Uni telefoniga oxirgi kirish qo'ng'irog'i sizdan bo'lgan, siz raqabingizdan. Suhbat 2 minut 10 sekund davom etgan. Xo'sh. Nimani gaplashgansizlar? Qayerdaligini so'radim, lekin tayinli javob aytmadi. Juda ham shovqin edi. Qanaqadir o'yin kulgi qilinayotgan joy dedi menimcha. Ozroq gaplashdik, keyin telefonni o'chirib qo'ydi. Shundan keyin u bilan qaytib gaplashmadim. Tushunarli. Lekin aynan qayerga borganini aniq bilmaysiz, shundaymi? Afsuski yo'q.
Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, o'sha kuni siz Gulshan Latipovani xizmatga olib borgan ekansiz noma'lum joyga. To'g'rimi? Ha, to'yga borgandik. Aynan qayerga? Aniq manzilni ayting-chi. Shu tuman markazidagi Baxtli to'yxonasiga borgandik. Baxtli xonadon deng? U yerdan soat nechda qaytdinglar? Men vaqtli qaytgandim. Maftuna bilan Gulshan o'sha yerda qolgandi. To'xtang, to'xtang. Maftuna dedingizmi? Maftuna u kim bo'ladi? U ham raqqosa Gulshanning dugonasi. Ha. Hozir u qayerda? Bilmadim, 2 kundan beri ko'rmayman. Sizda uning telefon raqami bormi? Ha, bor. Lekin kechadan beri xizmat doirasidan tashqarida beryapti. Yaxshi. Biz o'sha to'yxonaga boramiz, surishtiruv qilamiz, barcha kameralarni o'rganib chiqamiz. Menimcha, Gulshanni shu ko'cha bezorlari o'ldirib ketgan. Nimaga asoslanib bunaqa deyapsiz? O'zi sag'al tarbiyasi yomonroq qiz edi. Yarim kechada ham ko'chada sandiroqlab yurardi. Shunga bitta yarimtasi tinchitib yorganman. Tarbiyasi yomon bo'lsa, nimaga ishlatgansiz? Yo, mijozlari ko'p bo'lganmi? Endi shunaqa bo'lgandan keyin ishlaydi. Shahardan tashqariga chiqib ketmang. Kerak bo'lasiz, yana chaqiramiz. Tushunarlimi? Xo'p. Qizlar, repertuar o'zgardi. Tez mana uni kiyib olaring. Nima bu? Mana buni senga. Bunu senga. Opa, qanaqa alambaro kiyimni ko'tarib keldingiz? Biz bunaqaga kelishmagandik. Ular arabcha raqs so'rab qolishdi. Tez-tez bo'l kiyillaring. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Men kiymayman bu kiyimlarni. Ey, namuncha noz qilding. O'yinchimisan? Kiyin, pulingni olasan. Kechirasiz-u, biz o'yinchi emas, raqqosamiz. Gap pulda emas. Biz milliy raqsga kelishgandik. Men hech narsani bilmayman. Hoziroq kiyinib zalga chiqasanlar, tushundingmi? Bo'lmasa, mana shu yerdan ikkaloving ham o'ligin chiqadi, tushundingmi? Voy, opa, namuncha qo'rqitdingiz. Mayli, kiyamiz. Zato kiyamiz-u, pulimizni ko'proq qilib olib ketamiz. Men kiymayman. O'zing kiyib chiqsang chiqaver. O'p, menga qara. O'zing arsimagan pulga to'yiga borib qilpillab yurasan-ku. Hayotingda birinchi marta ozgina likillab berganingga yaxshigina bul taklif qotdi-ku. Namuncha o'zingni olasan. Ina bo'dipa. Keling, siz chiqib turing. Biz Maftun bilan chiroyli bo'lib kiyinib olishimiz kerak. Vaqt ketyapti. O'zim Maftun chiroyli qilib chiqaman. Chiqing, chiqing. Kiyamiz, xavotir olmang. Menga qara. Kiydigandan keyin kiymaysanmi? Eshitmayapsanmi? Yaxshi odam emas ekan. O'ynaymiz, o'ynaymiz ketamiz. Jiha bo'lmasa o'ynamiz. Turasan bir chekkada. Men o'ynayman. Bo'ltasiz. Gulshan. Bo'ldi-da. Guvohlarni aytishicha, o'sha kuni Gulshan Latipova bilan birga xizmatda bo'lgansiz. Ha, to'g'ri. Keyin nima bo'ldi? Keyin men uyga ketdim. Yo'q, xizmat qildinglarmi? Ha. Xo'sh. Keyin men uyga ketdim. Xizmat necha soat bo'ldi? 2 soatlarcha. Nega dodirayapsiz? Dodirayotganim yo'q. Ko'zimga qarang. Tergovni chalqishga urinmang. Har bir gap o'zingizga qarshi yuradi, bilasizmi? Ha. To'g'risini ayting. Xo'sh, xizmat 2 soat bo'ldi. Undan keyinchi? Undan keyin men boqliroq uyga ketdim. Uydagilarim urushadi deb Gulshandan xabarim yo'q. Gulshan qoldi. Siz ketdingiz. Xabarim yo'q. Maftuna. Singlim. Yaxshilab o'ylab ko'rib, to'g'risini ayting. Bu biz uchun juda ham muhim. Hech narsani bilmayman. Inovat katta yolg'on ko'rsatib beribdi. Ha? Qanaqasiga? Men u aytgan to'yxonaga bordim, surishtiruv o'tkazdim.
kameralarını tikladım. O inovat kattayı bayağım, uçanladığı bayağım, uçan toyxonaga bormagan. Beni aldashibdi. Ha, demak kattay va tergovni chalg'itishga uringani uchun javobgarlikka tortirarkanda. Unda hujjatlarni tayyorlab qo'yaman. Meni ham sizga muhim yangiligim bor edi. Xo'sh. Jasad topilgan joyda boshqa insonga, ya'ni marhumaga tegishli bo'lmagan soch tolasi aniqlandi. Aniqlandimi? Bo'lmasa shu soch tolasi jinoyatchiga tegishlidir. Menda ham shunday taxmin bo'lgani uchun barcha gumonlanuvchilarning DNKlarini soch tolasi bilan solishtirish ishlarini boshlab yubordim. Qo'l telefonichi. Unda biror yangilik yo'qmi? Maxsus tekshiruv yordamida apparat oxirgi marta qayerda ishlatilganini aniqladik. Bu Lutfiy ko'chasi 11-uy. 11-uy. Xo'sh. Maftunni olasiz. Maxsus guruhdan birgalikda o'sha yerga borasizlar. Hoziroq kirishaman. Ko'rib turganingizdek, hamma dalillar sizga qarshi ishlamoqda. Shunday ekan, tan olishdan boshqa chorangiz yo'q. Tan olish? Nimani tan olishim kerak? Axir hech kimni o'ldirganim yo'q-ku. Sizga qo'yilayotgan ayblovlar mana bular. Jinoyat haqida xabar bermaslik. Noqonuniy ravishda ushlab turishlik. Nomusga tegish va qiynash. Nima deysiz? Siz aytgan bu narsalarni birortasiga meni aloqam yo'q. Aloqangiz yo'qmi? Yo'q. Maftona Yunusova hamda Inobat Kattayevani ko'rsatmasiga binoan shu jinoyatlarni sodir etgansiz. Qolaversa, qodimimiz ham sizni jinoyat joyida protsessual tarzda qo'lga olgan. Xo'sh, bunga nima deysiz? Tan olaman. Lekin qo'lingizdan kelgan ish qilaverish roziman. Xo'sh. Jinoyat sodir etilgan kun siz Kamoliddin Qudratov xonadonida bo'lgansiz, shundaymi? Ha, shunday. Men uni tansoqchisiman. Eng sodiq tansoqchisi, shundaymi? Shunday. Marhumaning tanasidan topilgan o'qlar sizning to'pponchangizdan chiqqani aniqlandi. Siz bunga nima deysiz? Bilasizmi? O'sha kuni vaziyat boshqacha bo'lgandi. Hammasi juda tez sodir bo'ldi. Xo'sh. O'sha kuni nima bo'lgandi? Bir boshdan gapirib beringchi. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshiman. Thank you.
Sadık. Şef. Tinjitti mi? Ha, ikilasını yap tinjitip şahar taş karşısındaki jarlık kop çıkıp başladım. Keyin hiç kanakanga iş çıkmaydı mı? Havatır olmayı, hamas joydu. Yaşı barakalla. Keyin ana o inabat degenini yap ağzını yap koy. Çınarlı, bacaramız. Boştan. Hop. Hoş. Endi navbat sizga. Sodir etgan jinoyat xatti-harakatingiz bayonnomasi bilan tanishib chiqdingizmi? Ha, tanishdim. E'tirozlar yo'qmi? Bor. Bir gap qolib ketibdi. Men o'z ixtiyorim bilan odam o'ldirmadim. Qolaversa bu hammasi to'satdan sodir bo'ldi. Har qanday vaziyatda odam o'ldirishga haqqingiz yo'q. Bu xoh o'z ixtiyoringiz bilan bo'lsin. Xoh xo'jayiningiz talab bilan bo'lsin. Insonning eng oliy huquqidan, ya'ni yashash huquqidan mahrum etishga sizda haqqingiz yo'q. Xato qildim. Lekin men buyrug'ini bajardim, xolos.